Assalomu alaykum hammaga. Bugun esa 21 avgust, juma kunimiz xayrli, barakatli bo'lsin. Matras seximizdagi tayyor matraslarimiz sotuvga. Bu matraslarimizni размер i 1,60 ga 2,20 bo'ladi, har doimgidek. Ikki taraflama bo'ladi, materiallari qalin bo'ladi, har doim havo chiqadigan joylari bor. Shunaqa шов lari bor. Matrasimizning ko'rinishi. Materiallari qalin bo'ladi. Bu matrasimizning narxi esa 900 ming so'm bo'ladi. Kimga shu turdagi matraslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, ustlari ham qalin, mana orqa taraflari ham qalin materialga tikilgan bo'ladi. Originalsi ortoped bo'ladi. Yasha.